Meni nimamni yaxshi ko'rasiz, onam? Hamma joyingni yaxshi ko'raman. Qanchalik ko'p yaxshi ko'rasiz? Xarakteringni, yaxshi ko'rishingni, ko'ngilchakliging, Yana nimani yaxshi ko'rasiz? Mehmondo'stligingni, do'stlaring ko'pligini, hammani hurmatini joyiga qo'yishingni, ayniqsa meni o'lib o'lib yaxshi ko'rishingni, birinchi o'ringa qo'yishingni, meni onam birinchi o'rinda deyishingni. Endi ichim semirib ketdi shu gaplarni eshitib. Ey, mashalloh. Sizni qanday, qanchalik yaxshi ko'rishimni bilasizmi? Osmoncha yaxshi ko'rasan. Yo'q. Sizni Cheksiz. Cheksiz yaxshi ko'raman. Yer yuziga sig'maydi. Osmon ham cheksiz u, bepoyon. Koinotlarga ham sig'maydi, onam. Sizni yaxshi ko'rishim. Rahmat, bolam, katta rahmat sanga. O'laydi. Shunday o'g'il tuqqanimga rahmat. Qatayda. Sizni juda juda qattiq yaxshi ko'raman. Mehribonim o'zim. Shirinim o'zim. Go'zal onam. Qo'lingizdan bering. Bitta o'pay qo'lingizdan.